assalomu alaykum hurmatli tomoshabin tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq подписаться va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang diqqat tezkor yangi qonun ogoh bo'ling 2024- yil 1- yanvardan boshlab mol mulk solig'i toshkentda 3 million nukus shahri va viloyat markazlarida 2 million so'm etib belgilanmoqda shuningdek soliq majburiyati bo'yicha davo qilish muddati 5 yildan 3 yilgacha qisqartirilmoqda foyda solig'i bo'yicha har oy bo'naq to'lovlarni to'lash lozim bo'lgan tadbirkorlar daromadining chegaraviy miqdori 5 milliard so'mdan o'n milliard so'mgacha oshirilmoqda